Salam alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi obzorimiz Imperi 75 tintovka variantiga. Bilasizlar, bu 5 tonnali modelimiz, lekin xarakteristikasida 3.5 tonnada belgilangan zavod tomonidan. Asosiy qismini aytib o'tib ketaman. Motori 155 ot kuchi, gabaritlari uzunligiga 480, ya'ni 20 kubli model hisoblanadi. Buni yana bir eng zo'r fichkasi bor, ya'ni bort qismida buni bort ham tent ham qilib ishlatsangiz bo'ladi, ya'ni mablarni yechib, qo'lnisi 1.5 metrli bort qilib ishlatsangiz ham bo'ladi. Va bundan keyin ko'rib turibsiz, ichki qismi faqat solyarkali modelimiz emas. Ya'ni Samarqand avtomobil zavodida ishlab chiqarilayotgan gazli modeli ham bor buni. Faqat farqi shu gaz o'rnatiladi va motori gazga moslashgan motor. Bu aynan solyarkali motor. Rasxoti 100 km-ga hisoblaysizlar 16-18 ta. Endi shopirlarga haydashga bog'liq. Va yana bitta solyarkali modelimiz bor. U yangi chiqqan Encore 90 modeli. Aytib o'tib ketaman farqlarini. Asosan orqasida 60 cm farqi bo'ladi, ya'ni 24 kubli deb hisoblasangiz bo'ladi. Motor kuchi bir xil, keyin tormozish sistemasi bor. Tormozish sistemasi bular barabanovi, obычный jitkisli bo'ladi. Encore 90 modelimizda havo tormozli, vakuumli bo'ladi. Shu aytilgan modellarimiz, yana bitta asosiy qismini aytib o'tib ketaman. Bu ichki qismi, ya'ni Kabina, konditsioner, magnitofon, sentr zamok, yon oynalari elektronik boshqariladi. Yana qo'shimcha ma'lumot olishingiz uchun avtosalonimizga tashrif buyuring yoki pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qiling.